Boya, ha, boya sizlarga 100 minglik ko'rsatuvdim, bu yerda ham 100 minglik solingan. Buni ленточка li qilib qo'ydimda, qaranglar, bu ham rosa chiroyli bo'ldi. Xohlasanglar, без лента, mana, har xil qilib. И yangi Mavisdan Dubay shokolatimizdan ham orasiga qo'yib qo'ydim sizlarga, новинка, yeb ko'rishinglar uchun. Mana, xohlasanglar, mana, ichini ham ko'rsataman. Hamma shokoladlarimizni срок i yangi. Mana bu Dubay shokoladimizni ham срок i yangi, chunki bu eng yangisi, oxirgi kelganida. И bular ham yangi, o'rtoqlar. Bu eski bo'lgani uchun sizlarga unaqa narx bermayapman, просто vitrinamizni bo'shatishimiz kerak, chunki mol kelyapti, qo'yishga joy kerak. Xudo xohlasa, sizlarga yangi narsalar bilan ko'rsataman. Larandan ham keladi assortimentlarimiz, lekin boshqa o'zimizni mana bu дрожжи larimizdan katta assortimentimiz kelyapti. Shu uchun mana shu joylarimizni полный bo'shatib qo'ysak, xudo xohlasa, уже ozgina qoldi. Kecha ko'rsatganimda ko'p edi, ko'rasizlar, уже вообще ikkita qator to'la edi. Mana, уже bitta qatorga tushib qoldi. Tez успеть qilib, доставка qildirib olsanglar ham bo'ladi. Stolinglarni ustiga shundoq qo'yib qo'yasizlarda, mana, bemalol. Vazalar ham shart emas.